Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod Akademiyasining kuzatuvchilari. Sizlar bilan birgalikda ancha vaqtdan beri to'xtab qolgan English Through Reading kitob asosida olib boriladigan darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi darsimiz qayerda qolgan bo'lsa, shu yerda davom etamiz. The Titanic mavzusi. Avvalo, darsimizning an'anasiga muvofiq ushbu darsning audiosini birgalikda tinglaymiz. So'ngra esa to'liq tarjimasi va grammatik tahliliga alohida urg'u berib o'tamiz. The Titanic. On the 15th of April 1912, the Titanic, at that time the world's largest and most luxurious ocean liner, disappeared into the icy depths of the North Atlantic. Some 1,500 people died, more casualties than in any other marine disaster in peacetime history. After striking a huge iceberg, the 46,500-ton vessel sank in less than 3 hours. Lloyd's of London, the firm which had insured the Titanic, had reasoned that the probability of such an event was 1 in 1,000,000. At 11:40 p.m. on the evening of the disaster, the lookout on the Titanic's bridge saw an ominous shape ahead. Ice. Dead ahead, he shouted. The helm was turned hard over and the engines were reversed, but it was too late. A 300-foot gash was ripped along the side of the Titanic's hull as though it were made of tin. If the lookout had not sighted the iceberg and the helmsman not turned the wheel, the Titanic would probably have struck the iceberg head-on. It is then likely that only the bow sections of the ship would have been flooded and, though seriously crippled, she would have remained afloat. Shunday qilib, audio o'z nihoyasiga yetdi. Endi esa matnni tarjima qilishni va uni grammatik tahlil qilishni boshlaymiz. The Titanic, Titanic. Ingliz tilida ma'lumki, Titanic ulkan bahaybat degani, kema nomiga muvofiq ravishda tanlangan 15 April 1912. 1912 yil 15-aprelda. Bu yerda bu birikma paytni ifodalab kelyapti, ya'ni payt holi, payt holining gapdagi o'rni, gap oxirida bo'lishi mumkin yoki gap boshida bo'lishi mumkin. Gapning o'rtasida kelish holati mavjud emas. Bu yerda e'tibor bersak, payt holi gapning boshida kelmoqda. Demak, the Titanic bu yerda gapning egasi. Undan keyin esa chiziqcha bering, ikkita chiziqcha. Buni avvalgi darslarda o'tgan bo'lishimiz kerak. O'zbek tilida ham mavjud, hozir nomi to'g'risi ismi kelmayapti. Is it time the world's largest? Is it time o'sha vaqtdagi the world's largest? Dunyoning eng katta largest, most luxurious, eng hashamdor ocean, okean liner. Liner, kema desam bo'ladi. O'sha vaqtdagi dunyoning eng katta va eng qulay okean laineridir. Ha, bo'ldi eslarim. Agar ikki terak bilan berilsa, bu qism ajratilgan bo'lak deyiladi va bu ajratilgan bo'lak gapdagi eganing vazifasi qanday bo'lsa, ya'ni kelish holati bosh kelishlikda bo'lsa, ajratilgan bo'lak ham bosh kelishlikda bo'ladi. Tushum kelishlikda bo'lsa, bu ham tushum kelishlikda deb tasavvur qiling. Demak, buni bir so'z bilan aytganda Titanicga beriladigan izoh desak ham bo'laveradi. Exit time esa o'sha davrga, o'tgan zamonga ishora qilmoqda. Agar mabodo exit time ni tezda ko'rib qolsak ham, u bilan kelgan gaplarda asosan past simple zamonni ishlatamiz. Disappeared. Disappear, g'oyib bo'lmoq degani. Lekin 1912 yil 15 aprel borligi uchun o'tgan zamon shaklini ishlatishimiz kerak bizga. Disappear tarzida qo'yiladi shu sabab. Disappeared into, ya'ni ichiga, ga degan ma'noda harakatga nisbatan ice deeps. Bu muzlik qari yoki chuqurliklar deb tarjima qilinadi. Of the earth not at North Atlantic, Shimoliy Atlantikaning chuqurliklarida g'oyib bo'lgan yoki Shimoliy Atlantikaning muz qa'rida g'oyib bo'lgan. Umumiy boshini tarjima qilib kelsak, 1912 yil 15 aprelda dunyoning eng katta va eng hashamdor okean layneri bo'lmish Titanic
Shimoliy Atlantikaning muz qarida g'oyib bo'lgan deya tarjima qilishimiz mumkin. Bu yerda deyarli bir yangi qoidani uchratmadik. Avvalgi darslarda o'tib kelayotgan qoidalarimizda yangiligi yo'q. Yangisi bo'lsa, albatta birgalikda o'rganamiz. Some 150 people died. More casualties than any other marine disaster in peacetime history. Some. Agar gapning boshida kelsa, ba'zi deymiz, lekin sam son bilan kelsa, taxminan deb tarjima qilamiz. Bu yerda sam gapni boshida kelmoqda-yu, biroq son bilan kelganligi uchun samni taxminan deymiz. Some 150 people bo'lsa, taxminan 1,5 ming inson died, vafot etdi. More casualties ko'proq casualty bu yerda qurbon bo'lyapti, ko'proq qurbonlar. Nega more ishlatildi desak, e'tibor bering, matnda than degan so'z borga qaraganda. Bu esa qiyosiy darajani ishlatish uchun sabab bo'lmoqda. In any other marine disaster. Bu yerda marine dengiz, disaster falokat, other boshqa degani. Nega endi bu yerda any ishlatilmoqda? Ma'nosiga e'tibor beramiz. Agar any darakkabda kelsa, istalgan bir qaysidir bir deb tarjima qilinadi. Va peace time, keyingi so'z tinch davr, history tarix. Umumiy tarjimasini olsangiz, hamma so'zlarini qo'shib taxminan 1,5 ming inson vafot etdi va bu esa tinch davr tarixidagi okean falokat boshqa bir istalgan okean falokatlariga qaraganda ko'proq halokatliroq bo'ldi. Keyingi gap. After striking a huge iceberg, the 46,500 ton vessel sank in less than 3 hours. Strike urulmoq, huge ulkan, iceberg vessel kema, sank bu cho'k degani, hozirgi zamon shakli sink bo'ladi. Least kamroq, asl shakli little, 3 hours soat. Agar aftidan keyin fe'l ishlatmoqchi bo'lsak, biz qoidaga muvofiq undan keyin fe'lning ing olgan shaklini ishlatamiz. Shu sababdan after striking bo'ldi. A huge iceberg. Xo'p. Strikedan keyin kelgan a huge iceberg bu yerda strike fe'lining to'ldiruvchisi bo'lmoqda va a huge iceberg birgalikda sodda otli birikmani hosil qildi, ya'ni artikl sifat bilan kelib. Biz o'tganmiz modifikatorlar deb, bu post modifikator orqali birlashgan otli birikma hisoblanadi. Qolganda deyarli qoida yo'q ekan. Zenga qarab biz less oldik, little o'rniga. Endi umumiy tarjimasiga o'tadigan bo'lsak, ulkan aysbergga urilgandan so'ng 46500 tonnalik kema 3 soatdan kam bo'lgan vaqt ichida cho'kib ketdi. Lloyd's of London, the firm which had insured the Titanic, had reasoned that probability of such an event was 1 in a million. Londonning Lloydlari, ya'ni the firm which had insured the Titanic. Endi e'tibor beramiz. Mana shu o'rinda Lloyd's of London bu firma nomi, ya'ni London Lloydlari yoki Lloydslar desak ham bo'ladi. Undan keyin virgul kelmoqda va bu virgul so'zni izohi uchun ishlatilmoqda. Ya'ni qanaqa joyligini izohlab kelyapti. Ya'ni Lloyd's of London the firm ekan, firma ekan. Which, ya'ni qanday firma u? Had insured the Titanic. Titanic'ni insure bu yerda sug'urtalamoq ma'nosida. Titanic'ni sug'urta qilgan firma. Lloyd's of London. Ingliz tilida
Otdan keyin virgül turib, to'g'ridan to'g'ri gap boshlanadigan bo'lsa, ya'ni masalan olaylik, bundan avval ham menimcha o'tganmiz-u, yana bir takrorlab olamiz. Ya'ni izohlovchili aniqlovchi bor o'zbek tilida. Misol uchun aytishimiz mumkin, mansabini, lavozimini, el orasida mashhur bo'lgan nomini izohlovchili aniqlovchi orqali ifodalasak bo'ladi. Deylik, so'z mulkining sultoni. Mana shu holatda biz izohlovchi aniqlovchi qoidasiga to'xtalamiz. Avvalo, umumiy aniqlovchilar haqida ma'lumotga ega bo'lsak, to'g'riroq bo'lardi. Bilasiz, o'zbek tilida aniqlovchi uchga bo'linadi. Ya'ni sifatlovchi aniqlovchi, qaratqichli aniqlovchi va izohlovchi aniqlovchi. Hozir birgalikda buni ko'rib o'tamiz. Xo'p, 24 qilsak. Demak, birinchisi sifatlovchi aniqlovchi. Keyingisi qaratqichli aniqlovchi. Va uchinchisi izohlovchi aniqlovchi. Bularning har uchalasi 3 xil tarjima qilinadi. Sifatlovchi aniqlovchiga o'zbek tilida misol aytsak, misol uchun qizil daftar deyishimiz mumkin. Qaratqichli aniqlovchiga esa e'tibor beramiz. O'qituvchining kitobi. Yoki boshqa bir holatda uyning eshigi deyishimiz mumkin. Izohlovchi aniqlovchiga esa masalan so'z mulkining yo'q, mulkining sultoni Alisher Navoiy bo'lishi mumkin. Sifatlovchi aniqlovchi tarjimada o'zbek tilida qanday bo'lsa, ingliz tilida ham shunday bo'ladi. Birinchi qizilni tarjima qilamiz, keyin daftarni tarjima qilamiz. E'tibor bering. Birinchi qizil. Read daftar, copy book. Shu holatda otga artikl ishlatilishi kerak va otning artiklini bu o'rinda endi sifat oladi. Va biz buni tahlil qilsak, copybookni ot, readni sifatlovchi aniqlovchi deymiz. Natijada sifatlovchili aniqlovchili birikma hosil bo'ladi. Endi qaratqichli aniqlovchini ikki xil tarjima qilish usuli bor. Agar ning olgan so'z jonli bo'lsa apostrof esda beramiz. Ning olgan so'z ofda bo'lsa, ning olgan so'z jonsiz ot bilan kelsa, of bilan ifodalaymiz. Agar jonli ot bilan ning kelgan holatida apostrofis bilan tarjima qilsak, tagma-tag tarjima qilamiz. Ya'ni birinchi o'qituvchi yozib olaman, o'qituvchi deb. Keyin ning o'rniga apostrofis qo'yaman va kitobni yozaman. Teacher's book. Agar ning olgan so'z jonsiz bo'ladigan bo'lsa, men ushbu holatda tarjimani teskari qilaman va ning kelgan joyiga ofni qo'yaman. Birinchi eshik, edur, keyin ning o'rniga of, keyin esa uy, of the house. Tarjima bajarildi va bu esa qaratqichli aniqlovchini tarjima qilish usuli. Ana endi izohlovchili aniqlovchiga kelsak, izohlovchi aniqlovchida biz birinchi navbatda egani yozib olamiz. Alisher Navoiy deya. Va undan keyin virgul qo'yamiz qoidaga muvofiq va agar izohlovchili aniqlovchining oti, ya'ni izohlanmishi, e'tibor bering, so'z mulkining sultoni izohlovchi Alisher Navoiy izohlanmish deyiladi. Biz izohlanmishni birinchi yozdik. Agar izohlanmish mashhur kishining ismi bo'ladigan bo'lsa, men ziya aniq artiklni qo'yaman. Agar izohlanmish mashhur bo'lmagan insonniki bo'lsa, E yoki N'ni birini qo'yaman. Bunga hozir birgalikda misol ko'ramiz. So'z mulkining sultonini endi tarjima qilayotganimizda izohlovchili aniqlovchini tarjima qilayotganimiz e'tibor beramiz. So'z mulkining sultonida qaratqichli aniqlovchi qismi bor. Shu hisobidan yozamiz. Bu yerda mulk so'z mulki jonsiz bo'lganligi uchun ofta beraman va tarjimani teskari qilaman. Sultonni yozaman. The king of Zibors. Natijada hosil bo'ldi. So'z mulkining sultoni. Buni umumiy qilib oladigan bo'lsam, izohlovchili aniqlovchi. Va agar oddiy bir kishi bo'ladigan bo'lsa, masalan, Jasur, Igrit, Hop, Doktor. Jasur
Büyük şifokor. Bu yerdə nəyə cəsur bilən işlətilir? Çünki izohlanmış, məşhur olmayan kişi. Nəyə Alisher Navoiyda Z gəldi? Bu yerdə aniq bir məşhur kişi. Ana indi bu yerə qarayırıq. Nəyə? Qani elə qayra qalıb getdi. Lords of London is the firm. Firma. Demək, Lords of London məşhur bir firmanın nomi və bu Z aniq artikli bilən ifadələnməkdə və bu qism biz izohlovchi Lords of London esa izohlanmış deb atashimiz mumkin. Va davom etamiz. Had reasoned. Reason bu yerda puxta o'ylab, uzoq mulohazalarga tayangan holda biron narsa ustidan xulosa chiqarmoq, hukm qilmoq degani. Biz buni sabab keltirmoq deylik. Sababini shunday izohladi desak to'g'ri bo'ladi. Titanic'ni sug'urtalagan Lords of London firmasi buni shunday izohladiki, nega keldik? Chunki Z fe'ldan keyin kelmoqda. Fe'ldan keyin kelgan Z bog'lovchisi bu yerda kesim yergashi gapni hosil qiladi va tarjimada keyini oladi o'zbek tilida. The probability of such an event. Event hodisa such shunday. Probability ehtimollilik. Bunday hodisaning ehtimoli was 1 in a million. Milliondan 1 edi. At 40 past 11 p.m. on the evening of this disaster, the lookout on the Titanic's bridge saw an ominous shape ahead. Disaster falokat, lookout kuzatuvchi. Bridge ko'prik sov ko'rdi. Ominous eng ulkan bahaybat shape shakl ahead oldinda. Soat 11:40 da falokat bo'ladigan kun kechqurun Titanic ko'prigining ko'prigidagi kuzatuvchi ulkan bir shaklni ko'rdi, ya'ni oldinda turgan ulkan bir shaklni ko'rdi. Bu yerda o'rganishimiz kerak bo'lgan qoidalardan deyarli yo'q. Ice, Dada had shouted. Ice, muz, Dada had. Shundoqqina qarshimizda he shouted, u baqirdi. The helm was turned hard over and the engines were reversed, but it was too late. Helm, shturval, hard over. Oxirigacha degani. Turn burmoq, engine motor, reverse aksiga ketmoq, ya'ni teskari bo'lmoq degani. Shturval oxirigacha buraldi. Motor teskari aylandi. But it was too late. Lekin juda kech bo'lgan edi. It's 300 foot cash. Was repeat along the side of the Titanic's hull as though it were made of tin. Gash, yirtiq, yoriq. Rip, yirtmoq. Along, bo'ylab. Side, tomon. Hull, kemaning asosiy qismi, ya'ni qorin qismi desam bo'laveradi. As though, go'yoki. Tin, qalay. 300 futlik yoriq. Titanikning asosiy qismini xuddi u qalay idish singari yirtib yubordi. Bu yerda bir qoida bor. Mana bu SO'ga e'tibor bersangiz, bu bog'lovchi so'z va bundan keyin kelgan har qanday so'z birlik bo'ladimi, ko'plik bo'ladimi, farqi yo'q. To be bilan har doim ko'plik fe'l olish kerak. Shuning natijasi it were tarzida yozilmoqda. SO bilan as if'da xuddi shu holat mavjud. If the lookout hadn't sighted the iceberg and the helmsman not turned the wheel, the Titanic would probably have struck the iceberg head on. Bu yerda bir qoida bor, ya'ni if types qoidasi. E'tibor beramiz. If typesning 3-chi qismi bor. Bunda yasalishi ega, had, fe'l 3 tarzida va undan keyin yana ega would have fe'l 3 tarzida keladi.
Bunda o'tgan zamonda bo'lib o'tgan ishga nisbatan afsuslanishni ifodalash uchun keladi. Masalan, aytishimiz mumkin: I had eaten so much food. I would Xo'p, nima desek bo'ladi? Hungry desek to'g'ri kelarmikan? Hozirda. Men ko'p ovqat yeganimda edi. Och qolgan bo'lardim, yo'q e? Qorni to'q bo'lmoq. Would have been Agar gap berilsa, biz darakni inkor, inkorni darak ma'nosida tushunamiz. E'tibor bering, I had if qolib ketibdi-ku. If I had eaten so much food. Agar ko'p ovqat yeganimda edi. Aslida men yemaganman. I would have been ill. Kasal bo'lgan bo'lardim. Lekin kasal emasman degan ma'noda tushunamiz. Endi bu yerda ham e'tibor bersak, if the lookout hadn't sighted the iceberg. Sight kuzatmoq degan lookout kuzatuvchi. Agar kuzatuvchi sight ko'rmoq degan. Agar kuzatuvchi icebergni ko'rmaganida edi. Lekin aslida ko'rib bo'lgan. The helmsman shturvalchi not turns well. Well shu shturvalni burmaganida edi. Aslida burib bo'lgan. The Titanic would probably have struck the iceberg head on. Head on asosiy qism, ya'ni bosh qism tumshuq bilan aysbergga urilgan bo'lardi. Aslida urilmagan, aksincha qorin qismiga kelib urilgan. It is then likely that shunisi mumkin bo'lishi mumkin edi. Bo'lishi mumkin ediki, only the bow sections of the ship. Bow section tumshuq qism, kemaning tumshuq qismigina would have been flooded. Flood toshmoq degani would have been flooded. Suvga g'arq bo'lgan bo'lardi, lekin aslida bunday bo'lmagan. Ya'ni teskari ma'noni tushunamiz. So seriously crippled. So ga qaramay, seriously crippled, cripple. Shu jarohatlanmoq degani jiddiy jarohat olsa-da, jarohat kimaga to'g'ri kelmayapti-ku. Xo'p, jiddiy shikastlanishiga qaramay, she would have remained afloat. Afloat suvda qolgan bo'lardi degani, remain qolmoq, afloat suv yuzasida. U suv yuzasida qolgan bo'lardi. Aslida suv yuzasida qolmagan ma'nosida tushunamiz. Ana endi e'tibor bering, nega mana bu yerda she almashib keldi? Bu nimaga ishora? Ayol kishigami deyishingiz mumkin. Yo'q, bu kemaga ishora tariqasi kelmoqda. Nega unda it emas desa, javobimiz tayyor. Mashhur kemalarga nisbatan olmosh ishlatmoqchi bo'lsangiz, hamisha she kishilik olmoshini ishlatasiz. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi dars, sizlar bilan agar xohlasangiz, mashqlarni birgalikda bittama bitta hijjalab tahlil qilgan holatda bajaramiz. Agar video dars sizga manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.